Hayot uzun bir yo'l. Unda turfa taqdirlar bor. Kimlarningdir umr yo'llariga havas bilan qarasak, yana kimlarningdir hayot haqidagi xulosalari g'aribona. Bugungi qahramonimiz umrini san'atga va san'at yo'lini tanlagan yoshlarga bag'ishlagan san'atshunos olim, professor. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan yoshlar murabbiyisi Hamidulla İkromov. Qahramonimiz 1943-yilning 17-aprelida Toshkentda tug'ilgan. Otasi O'zbekiston xalq artisti Imomjon İkromov sabab san'atga mehr qo'ygan. Yoshligimdan otam san'atini ko'rdim. Uni atrofidagi yor do'stlarini şagirdlerini, sanatını gördüm. Şular bizikiga kelip repetitsiyalar qilishganini, yangi-yangi ashula qo'shiqlarini o'rganish jarayonlarini ko'rdim. Balaligimdan hali u ismi tanimasimdan ko'rdim shularni. Bundan tashqari yana mana shu joylar hozir o'tirgan joyimiz. Bizning shahar hovlimiz mana shu xalqlar do'stligiga yaqin bo'lgan hududda edi. Shahar hovlimiz eski shahar. Bu yer bizning bog'imiz edi. Kuzda oktyabr oyida ko'chib qaytib tushib ketardik. May oyida yana bu yoqqa qaytib chiqardik. Adam radioda ishlashlardan oldin 20-yillarda namuna hozirgi keyinroq Hamza teatri, hozir Milliy teatr deb ataydigan teatrimizni pedagog muzikanti bo'lganlar. Pedagog degani aktyorlarga dramatik aktyorlar ular hammasi musiqali spektakllar qo'yilardi, ularga ashula o'rgatilardi. Shu ashulalardan o'rgatishardi. Abror Hidoyatovga o'rgatardilar. Xullas karam mandan uyg'urimdan og'ayin bo'lishgan. Bular ma'qul bo'lgan shakli Yunus Rajabiy Adam ikkalovligi shu namuna teatrini mana shunaqa pedagoglari bo'lishgan. Ana shu shunda adamni Soat aka 30-yillarda o'sha yerga Soat Talipov Tuzdan shu yerga o'tgan. Adam bilan tanishgan. Soat aka juda ajoyib inson bo'lgan. Shu mana shunaqa qilib adamni o'ylarida har xil nima desak-ki, mushoiralar. Musiqiy mushoiralar bugun o'sha shahar hovlimizda, chaqarda hovlimizda ichki tashqili hovli bo'lgan, tashqarisida katta mehmonxonasi bo'lgan, mehmonxona deyiladi Toshkentda, mehmonxona bo'lgan. Shu mehmonxonada juda katta san'atkorlar kelganda to'plangan odamlar. Masalan, kimlar kelganda? To'ychi xopos kelganda. Xo'sh, Hoji Abdulaziz Abdurasulov kelganda. Domla Halim Ibodov kelganda. Ular kelgan shularga, shular kelishgan uni atrofida yoshroqlar. Yoshroqlar. Masalan, men atrofimda sizlar bo'lsa to'planasizlar, shunaqa to'planilgan. Va suhbatlar bo'lgan. Yangi-yangi o'rganilgan ashulalar etilgan, ko'rsatib berilgan yoki yangilarini ko'rsatib maslahat olingan. Ovqat yeyilgan, osh yeyilgan, o'tirib dam olingan ham ijod, ham dam bo'lgan. Bog'da tanho o'zi gulmi terar tong chog'ida. Guldayim kulgan chiroyi bo'ldim lolin demadi.
bog'ni qilgan ekan san'atdan gulgan makon kokilin asta silab o'tsa shamol indamadi. Endi u paytlarda transport yo'q. Hozir hamma san'atkorimiz tegida mashinasi, unaqa mashina yo'q. Hammasi piyoda. Bo'lsa o'sha davlatning mashinasiga chiqishgan. Bo'lmasa piyoda bo'lgan. Shu bechog'ashlardan bemalol piyoda kelaverardik. Men o'zim 43 yilda tug'ilgan odamman. 50 yilda yura boshlagan bo'lsam 47 dan 50 adamın kolunu ushlab piyoda kelardik. O'zbekiston xalq artisti, büyük bastakor. Lekin radioga oborardilar. Nimaga oborardilar? Oyim adam 10 farzand ko'rishgan. Ammo Xudoyim o'sha vaqtlarda har xil turli kasallar, arzimagan kasallar. Hozir haligi emlash bilan o'tadigan kasallar u paytlarda muammo bo'lgan. Shu undan ko'pi o'lib ketgan. Opalarim, akalarim 20 yillarda, 30 yillarda bir kunda ikkitadan o'lgani ham bo'lgan ekan. Juda bari ezilgan bular. Shundan 3-chi farzandlari akam, qolganlar bitta akam, pak farzandlar o'rilgandan keyin 43 yilda urush vaqtida men tug'ilgan ekanman. Bandan oldin ham Gulsara, Oysara degan ikkita opam bo'lgan, bandan sal kattaroq. 39-41 yilli ikkita opam bo'lgan. Endi nimadan bo'yapti bu? Yomonroq narsa yeb qo'yaptimi? Yerlarda o'ynaymiz. Arg'ulada suvlarni ichib yuboramizmi? Shundan asrash uchun adam rahmatli oyimga ham ishonmasdan o'sha vaqtda yetaklab radioga olib ketganlar. O'sha yerda yurardim. San'atkorlar bilan o'sha yerda menga oqsoqol deb Yunus Rajabiy laqab qo'ygan. Ha, bu bizning oqsoqolda ichimizda bizning boshlig'imiz bu oqsoqol. O'tdan bu oqsoqol so'zi ko'chaga chiqib mahallamizga kelgan. Hamma bolalar meni oqsoqol deb laqab qo'ygan. Hamidulla Ikromovning faoliyati nihoyatda keng. San'atshunos olimning matbuotdagi san'atga oid chiqishlarga nazar solsak, har biri alohida ahamiyatga ega. Boisi, munaqqid tanlagan asar tahliliga bir tomonlama yondashmaydi va yoki biron bir san'atkorning ijodiga bildirilgan munosabatlarda ham hamisha xolis yondashadi. Aktyor yoki rejissyorni e'tirof etish barobarida e'tirozlarini ham ochiq bayon etadi. Bu pozitsiya Hamidulla Ikromovning jamiyat oldidagi burchiga nisbatan mas'uliyatini munosib ko'rsatadi. Hamidullaxon yuqori darajadagi kasb egasi. Men bu odamni har bir fikriga qo'shilaman. Agarda yangi rol o'ynasam, birinchi navbatda albatta ularga taklif qilib, ularning fikrini bilaman. Yoki asar qo'ysam sahnada, bunday ham birinchi navbatda Hamidulloxonni taklif qilib, uning fikrini olaman. Va bu fikrlariga qo'shilgan holda keyin sekin-asta o'sha yo'l qo'ygan asarimni, yo o'ylagan rolimni qaytadan ko'rib chiqishga harakat qilaman. Hamidulloxon tufayli men mana shu teatr institutida 5-6 yil ishlaganimdan keyin Hamidulloxon menga aytdiki, Turg'un aka, endi dedilar, nauka qilish kerak. Haligi shuncha ikkita kurs chiqardingiz. Mana endi buni hammasini qog'ozga solib, professoraga harakat qilish kerak dedi.
Men hop dedim şu bilan ular meni hadiga yo'l yo'lakay fikrlarimni bilib turib, mana endi sizni fikrlaringiz pishibdi. Mana endi hozir sekin asta bilan qog'ozga tushirish kerak. Hali undan keyin hadiga kengashda ilm kengashida bu masala ularga yozgan asaringizni okup veririz, okup çıkışadı. Hani ondan ki öyle hani ki şu profesörüne razılığını verirdi. Kudu şu Hamidullah'a aitken gaplarını ben kıldım. Ve keyifçelik bana şu profesörünü ham kolge kirittim. Ben hazır şu Hamidullah'ın tüfeği bizle teatrımızda bir 20 yakın beni şagirdler işleyetken olsa bunu hammasi de Hamidulla xonni qo'li bor. Chunki men doimo u odam bilan maslahat qilib, mana shu teatrimizga loyiqmi yoki loyiq emasmi fikrini bilib, ana undan keyin o'zimni rahbariyatimga tavsiya qilardim. Shunda kirsam, hali ijod xonalariga shahar hovlida edi. Tambur turibdi. Nega uni olib qo'ymadilar ki? Shunda keyin oldim-da haligini chala boshladim. Ja, shunga berilib ketibmanmi, oynaga qaramanmi, adam o'sha ko'chadan kelib kirib keldilar. Voy, urush berarim keldi desam, da qarab turdilar-da. Chalasanmi dedilar. Tiymasdim, adam narsasiga tiymasdim. Chunki u asbob edi-da. Katta-katta muzikalar. Hali radiodan berayotgan ashulalar ko'z oldimda o'sha tamburni ichidan chiqardi. Yaratilardi-da, keyin u ko'p sozlamadan radioda. Man qanaqadir bir fantastika edi bu uchun. Oldin mana shuni ichidan chiqdi, adam chiqardi shuni. Adam etib qilardi, juda chiroyli etardilar. Mahliyo bo'li o'zlari etardilar birinchi. Yaxshilab, ana shu sozlarini o'ynadim de, o'ynadim. Qachalishni bilmayman-ku. Tambur nihoyatda qiyin. Dutor ushlashu, tambur balam bo'ladi bunaqasi. Turmasi, simi, uni sag'al mundoq qilsangiz uzilib ketishi ham mumkin, missim. Hop, hop dedilar-da. Qani chaling dedilar. Yo'q, qayerda chalaman? Chalarkanmi deb o'yladilar. Keyin aytdilarki, o'rganasanmi dedilar. Ha, dedim. Yaxshi dedilar. Keyin hali shkafda yana bittasi bor ekan, kichikroq. Oldilar, uni sozlab qo'limga berdilar mana. Keyin har kuni 10 minut, 15 minut men bilan shug'ullanadigan bo'ldilar. Adamlar binoyida chaladigan bo'ldi. Lekin aktyor bo'lmadingiz. Pastakor bo'lmadingiz, domlajon. Ha, endi buni sabablari bor. Sabablari bor. Xo'sh, adam aytdilarki, o'g'lim, bilardim. Bilardim. Oldin sozanda bo'lish kerak bu uchun. Bilardim. O'g'lim, zo'r bo'lish kerak dedilar. Dahshat zo'r bo'lish kerak dedilar. Yo bo'lmasligi kerak dedilar. Men uje chalib yuribman, azgina-azgina ashulalar ham aytaman. Zo'r bo'lsam qilgandir deyishlari mumkin edi-ku. Demak, uncha yoqmagan odamga. Men xulosa chiqarganman. Mana shu san'at muhitida o'stik. De, darhol kirishim ham oson bo'lmadi. Adam aytdilarki, juda ham murakkab odamlarda haligi hamma ham anaqa emas dedilar-da, xayrixoh emas. O'ziga konkurentni yoniga ro'para bo'lishini istamaydi dedilar. Juda ham qiyin. Mendek birinchi boshlaganlar qiynalganmiz. Sanga ham oson bo'lmaydi, boshqa ish qilgin dedilar. Shu boshqa ish qilib qidirdim, oldin universitetga kirdim.
Üniversitetga tashguvga kirdim. Bir yil o'qidim o'tda. Ko'nimga yoqmadi. Bo'shadim. Bir yilga bormasdan ketib qoldim. Keyin nima ishlarni qilishni bilmasdan povarlikka o'qidim. Oshpazlikka. Lekin uni bitirdim, yaxshi bitirdim u. O'sh. Bahram ko'ynim sanatda. Buni daromadi yaxshi bo'lgan o'sha paytlarda. Tomoniyam bo'lgan. Bekarga bo'lmagan. Shuna haligi adamni ko'ndirdim deyman bir narsa qilib. Ko'ndirdim. Kiruvri, bundan tashamayman, povarligini tashamagin dedilar. Buni juda ham yaxshi kasb dedilar. Kiruvri, bitirib qo'yaveraman, oshpazlikni qilaveraman dedim. Ko'ndirdim adamni. Qahramonimizning umr yo'llari, yoshlarning o'y-xayollari, orzu-maqsadlari bilan chambarchas kechadi. Boisi pedagogika qahramonimiz kasbiy faoliyatining asosini tashkil etadi. O'tgan yillar davomida yuzlab yoshlar bu insonning qo'lida, san'at yo'lida, san'atshunoslik yo'lida tahsil oldi. Bugun xalqimiz yaxshi taniydigan bir qator aktyorlar, rejissyorlar, teleboshlovchilar, qalamkash jurnalistlar Hamidulla Ikromovning saboqlari sabab jamiyatda, odamlar orasida e'tibor topgan. Ustoz har bir talabaga o'ziga xos tarzda ijodiy yondashuvni ma'qul ko'rardi. Har bir yosh bilan erinmasdan ishlash, kerak bo'lsa, oilaviy sharoitini o'rganib, ota-onasini ham hamkorlikka chorlash Hamidulla Imomovichga xos xususiyat. Va shu sababdan ham talabalar bu insonni oddiy bir pedagog sifatida emas, qalbga yaqin ustoz deb ardoqlaydi. Juda ko'p fandan kirardim, xorijiy teatr, SSR xalqlari teatri. Xo'sh, Sovet teatri, O'zbek teatri, rejissura asoslari, drama nazariyasi, xullas, hammasidan bir yil qilib, mashna qilib, institut yo'q bo'ldi, institut yaxshi bo'lib qoldi. Ancha bolalar rozi. Bolalarni xursand qilib chiqaraman, bir narsa olib chiqadi. Xo'sh, bolalar bir narsa olib chiqib ketursin har galda dedi. Siz bilgan narsangiz emas edi. O'zi uchun yangi narsa olsin dedi. Ana shuni topib oldim qalovini. Va mana shu men uchun kelajagimga bir bunday haligi yo'nalish bo'ldi. Hammasini emas, bitta kichkina joyini ochish. Bitta kichkina joyini yalt etib shuni ko'zini oldida ochib berish. Mana shu meni asosiy maqsadimga aylandi. Talabani ko'zi menda bo'lmasa, men gapiramay qolaman. Talabani ko'zi menda bo'lmasa, eshituvchining ko'zi menda bo'lmasa, menda to'xtaydi. Ko'zi menda bo'lsa, kelaveradi. U vaqt bilan keldi, keyin vaqti bilan oldimda tajriba bilan o'sha oldimda leksiya turaveradi. Keladigan joyini aytaman, yozdirib qo'yaman. Yozdiradigan joylar bo'ladi. Men buni yozib olaylar demay, diktovka qilib turaman. Qolgan joylarini tushunib, mashina qilib, asosan bolalarni yaxshi tomonini qidirdim. Bolalar baravar bo'lmaydi. Kimdir zo'rroq bo'ladi, mana besh qo'l baravar emas. Kimdir mundoqroq bo'ladi. Tahqir qilib bo'lmaydi hech qaysisini. Asosan yaxshi bolalar kiradi. San'atga men hech uchratmadim. Ashaddiy yomon bola kelganini. Mana necha yil san'at sohasida dars bergan bo'lsam, hech uchratmadim. Bo'shroq bo'lishi mumkin nazariy. Lekin kuchliroq bo'lishi mumkin. Ha, lekin ba'zan shu bo'shrog'i yaxshi bo'lib ketib qoladi. Ana shularni tahqirlamaslikni o'rgandim va shu orqali men o'ylayman meni shogirdlarim shu orqali meni hurmat qilib qoldi deb o'ylayman.
keyin o'ziga tashab qo'ymayman. Shogird yaxshi bo'lsa, shuni haligi bir yaxshi joyga bir maqolasini o'tga-butga, mana buni qara, mana buni qil, anunda qil deyman. Xo'sh. O'sha vaqtda ham televideniye umi, bumi bo'lsa, mashq chiqa qolsin, mana bu qila qolsin. Mana shunaqa maqola tsa, mana bunga oy tomlama yozolmayman, sen yozib kelgin, men ko'rib beraman. Вот машинага қилиб шу балларни ўшани ўзидан чиқарганим учун энди мундаролари ҳам бўлган. Ча ҳаммаси зўр экан, зўр бўлиб кетди. Тимимиз. Масалан, минг-минглаб талаба ўтди биздан. Қўлимдан. Жуда ҳам кўп баъзиларини танимайман. Вилоятларга бориб қолсам, умуман келса бир одамлар келиб, "Тамла, мен сизни шогирдингизман" деди. Başka sahalarını kıp gitken. Şimdi o şu vakitte Damla ben sizden razı mı dedi o şöyle. O sahanı kılamadı mı? Peki sizden razı mı? Ben sizden razı mı dedi. Ben haram bu kolumu. Şunları içtim. Değerli kub vilayetle de, Harazımla da, Karakalpakistan'la da aldımdan çıkıp kaladım. Yo o'zi keladi eshitib. Mana shu baxtga muyassar bo'ldim. Bu o'sha bolalarni hurmat qilganim, insoniylik g'ururini hurmat qilganim, ota-onasini hurmat qilganim, mancha va kuchim boricha bir narsani o'rgatishga harakat qilganim. Endi zo'rlari oldi, zo'r bo'ldi. Endi o'rtalari bu xudo bergan shunaqa bo'ladi-da. Xudo bergan shunaqa bo'ladi. Vot, mana shunaqa bo'ldi. Ustozimiz professor Hamidulla Ikromov bizni talabalik yillarimizdan shu rejissorlik shu bo'limida o'qiganimizdan buyon bizga ustozlik qilib keladilar. O'sha har doim mana shu ijodiy imkoniyatlarimiz Milliy teatrida 1994-yilda Abdulla Qodiriyning Mehrobdan chayon degan romani asosida Turg'un Azizov, Munavvar Abdullayev sahnalashtirgan spektakldan boshlab, o'sha birinchi ishimdan boshlab, o'sha spektakllarni kelib turib kuzatib, pyesalarni o'qib berib, insinirovkalarni o'qib berib, shu menga har doim qo'llab turardilar, fikrlari bilan, kamchiliklarni ham, yutuqlarni ham. Masalan, qaysi bir asar oladigan bo'lsam, pesalar yozadigan bo'lsam, original bitta yangi pesamni yozadigan bo'lsam, domlamga iloji boricha o'qib yetkazib, o'qib, kishining fikrlarini olishga harakat qilaman. Domlamiz shunaqangi bir odatlari juda ham qattiq qo'l, talabchan, juda hurmat qilaman o'sha odatlarini, xarakterlarini. Boyagina aybingni, masalan, pyesalarda ham, o'zingni xarakteringdagi ham, yozgan asarlaringdagi ham, pyesalardagi ham, shu kamchiliklarda ayamasdan ro'y-rost aytadilar-da, talab qiladilar. Mana hozir yaqinda xudo xohlasa, Qadr kechasi degan bir spektaklni boshladik. Shu bugunda kishi menga birinchi yozgan asarni berganimda tahriz qilib turib, o'sha kamchiliklari, yutuqlarini aytib, sahnaga qo'yilsa bo'ladi deb turib, bir oq yo'l berganlar, duo qilganlar. Men o'ylayman, shu spektaklimiz ham shu bugungi kunda O'zbek Milliy Akademik Drama teatrida Baxtiyor To'rayev yosh aktyorlar bilan birgalikda sahnalashtirilyapmiz yangi asarimizni. O'shaga ham tahrizlarni berib, masalan, o'sha Laylatul Qadr, Qadr kechasi degan shu pyesani o'qib, birinchilardan bo'lib turib, o'sha tahrizni berganlar, ijobiy fikrlar berganlar. O'sha fikrlari asosida kamchiliklarni tuzatishib, shu asarni boshlaganmiz. Men juda minnatdorman bu ustozimdan. Masalan, o'sha talabalik paytida teatrga, institutga kelgan kunimizdan boshlab har doim mana shu kuzatib, ijodimni kuzatib, o'zimni kuzatib, ijodimga har tomonlama qo'llab-quvvatlab keladilar. Keyin yutug'u kamchiliklarimni ham aytadilar. Yutuqlarimdan juda xursand bo'ladilar. Jonlari sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Ustozimizni juda hurmat qilaman. Juda mehrim baland bu ustozimizga. Hamidulla Ikromovning faoliyati O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat instituti bilan kechdi. Ustoz faoliyati davomida yuzlab sahna asarlarining sahna yuzini ko'rishida mehnat qildi. Ko'plab san'atkorlarni xalqning mehrini qozonishida o'zining maslahatlarini bera oldi.
yana qator spektakllarni sahnalashtirdi. Katta-katta ilmiy risolalar, ilmiy izlanishlarga bosh-qosh bo'ldi. Yuzlab yoshlarning kasbiy ko'nikmalarini shakllantirdi. Ustozman, professorman, davlat menga unvon berdi. Lekin kimman? Shunda keyin, masalan, rejissyorga rejissyorlikni baravar fikrlash kerak. Teatr shunosini ishi shu. Aktyorga aktyor bo'lib, aktyorlikni nazariy va amaliy tomondan tushuntira olishingiz, o'zingizni pozitsiyangiz yo zo'r bo'lsa, o'shani qabul qilganingizni tushuntira olishingiz va shuni butki yozishingiz. Yozganingizdan keyin u chiqadi, u o'qiydi. Rejissyor ham o'qiydi, aktyor ham o'qiydi. Shu yozganingiz unga yangilik, tanqidingiz yangilik bermasa, hurmatingiz yo'q bo'ladi o'shani oldida. Hurmat qilmay qo'yadi sizni. San'atkorlar juda ham nozik qalbli bo'ladi. Sag'alga xafa bo'lib qoladi. O'shaning uchun men shu teatr shunos dor bor-ku. Dorni ket. Ana shuni qiyos qilaman. San'atni foydasiga shu balansini ushlab turish. Tanqid balansini ham, maqtov balansini ham. Endi shunday bir ajoyib insonlar, ustozlarimiz, Mamajon akalar shunaqa edi. Xo'sh, Toshpo'lat aka, Muhsin akalar ajoyib tahlillarini ko'rib, mazaqlardim. Reibnik, Feldmanlarni tahlillarini ko'rib, mazaqlardim. Keyin o'zim ham o'shanga yaqinroq bo'ldim shakli, ba'zilar quloq sola boshlagandan keyin o'zim ham xursand bo'ladigan bo'ldim. Ha, mana shu ustozlardan minnatdorman. Otamdan minnatdorman. Saod Tolipovdan minnatdorman. Akamdan minnatdorman. Eng katta ustozlarim shu, qolganlari boyigilar. Men o'zbek xalqidan minnatdorman. Ular meni hurmat qilib qo'yibdi. Shogirdlarimdan minnatdorman, chunki shogirdlarim meni shu darajaga yetishimga sabab bo'lgan. So'zimiz avvalida hayot haqidagi g'aribona xulosalar haqida aytgan edik. Anglagandirsiz. Hamidulla Ikromovning hayot yo'li havas qilgulik, ezgu xulosalarga boy. Tomoshabinlik bu insonning fe'liga yot xususiyat. Ustoz bugun ham izlanishda. Bugun ham jamiyatga faol shaxs sifatida o'z fikrlarini, munosabatlarini bayon qiladi. Biz ustozga uzoq umr, tanu sihatlik tilaymiz.